19'un çilgi demez affemesin demez. Kaç yürü dedi ki? 57 mi? Bunu 57 mi yürüptü? En evvette gidemezimiz, eti butkanımız dedik. 15'ki 16 iken, ben 16 buldum. Bunun alınıncısı 17 idi. Birimdeki, birimdekileri, kreslerdekileri bolluyor ki, alen geri solum. Anasını beni koştum, Abdülkhan'ın sengi solum. Demez oluyor yapı taşlar. Abdülkhan. 12. yıl işler çıkarılıyor, en evvette gidemez avtomaşinemiz. Eki, denk kim ettiniz? Çette biterdi mi? Demez sonra yenilerine dostlar, doğru sence avtomaşine bazı orada. Çünkü buladık, 2019'ın çilgi demez avtomaşinemiz. Assalomu alaykum hammaga barakot o'sganlar yaxshi kelibsizlar do'stlar sizlar bilan Anjon avtomashina bozori ikkinchi qism video roligimizda ko'rish turibmiz ushbu qismda birinchi qismda ko'rmagan avtomashinalarni imkon darajasida sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman ko'proq damazlar bo'lgan damaz muxlislarini ekran qarshisiga yaxshiroq o'rnashib olishni tavsiya qilaman xudo xolasa 2010-yilgacha damazlar ko'rsatganman videoyimiz yoqsa doimgidek like bilan qo'llab-quvvatlab kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar Keyingi yaxshi videolarimizni o'tkazib yubormasliklarini ta'minlaydi bu narsa. Mana siz sizlarga doimidagi yaxshi kayfiyat, tinchlik, sog'lik, xotirjamlik tilagan holda videoni boshlaymiz sizlar. Do'stlar, sovuqdanmi bilmayman, Damas bozori ochig'ini aytsam quvlayotdi desam bo'laveradi. Soat 9 bo'lib qoldi. Lekin Damas bozorida uncha mashina yo'q. Bor, lekin bu joylardan to'lla bo'lardi odatda. Qani, davom etamiz Damaslardan albatta. 2019 yılı işler çıkarılıyken demez buladı. Nöbetteki ise 78 mil mesafe basıp otken. Şu muhtemelen yani egeleri uzun bir malumat veriştiniz. Sizlerle tuğlayı ise verişki elbette hareket kılaman. Salonlarını kürsat otanız. Bir başta aşifkeleri kılıngın. Polileri var. Çihol. Zavut uzun iki. Avde sistemi. Zavut sikoy 78 mil basıp otken muhtemelen yani mesafesi. Pataloylar uğralıyken. Demircayları. Germen diyeyim bilen, kralı kılı zaşı takıp geliyor şu hafta masinamızı yiyem. Hop bana, haletleri yakşı. 19'a bin çürüme gelin, bir kürsatı otağımız vardır. Gazları var ki 65 deli, masinamızda 131. Rakamda, kiraz kararını tozladı işte, motor kadar oyu hem de yok, bir hıcalat. Arkalarını kürsatın, poliyle kılın gelin şu hafta masinamızı. Narhını Narx qancha edi endi bu? Oxiri. Oxir 7300 bo'lsa berib yuboramiz. 7300 bo'lsa berib yuboramiz. Pulni zarur, anaqa nima deydi? Variant anzaniyalari yo'q. Faqat naqdchi, dokumentingizni. Behijolat. Dokumentingizni chiqar, notarista pul sanashaveradi. Bog'lab ko'rasizlar navbatdagi. Xohlasa oldi sotdi, xohlasa generalni. Dokumentda muammosi yo'q, do'stlar, to'liq ma'lumotlarni berdim degan umiddaman. Tamas so'raganlar bemalol bog'lanib ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Damas so'raganlarga do'stlar, Bog'ola Sanjon avtomashina bozoridan 3-chi bo'ladik 2019 yilgi Damas avtomashinamiz. Qancha yurdi aka? 57 ming. Buni 57 ming yuribdi mana. 100 minggacha bo'lgan desa bo'lar ekan. 57 ming yurgani. Salonlarini ko'rsatamiz. Salonlari o'sha zavod holatda turibdi. Shikalari. Bo'li chixol ham yo'q, zavod ko'zinikiga 58 ming bosib o'tgan masofasini ko'rsatamiz mana. Avdi sistema zavod ko'ziniki. Mana shu avtomashinamizga Hiç kendini uzatırız kirdilmeyen. Gazı var mı ki bunu? Yok adamız var ya. Gazı var 65 TL temir. Gazı var şu başta başta. O kadar ne? Kürsat bu tüsek. Böyle. Şuraya ne yapmazsın? O kadar ne? Hiç sıkıntı yedilmeyen de gazda. Hani benzine koyuluyor. Şu başta maşinamız ki. Yonlar yani. Zavut halet diye havuzlarını, renkleri, başkalarını belirliyor. Ma'lumotlarni yopishtirib berishgan ekan. Bu aka tirikchilikmi yo o'zlarining mashinalaringmi aka? Tirikchilik. Texnik holatlari yaxshi, motor qadovoylari zo'r, kraskalari chi. Top toza. Top toza. Puli nechta pul aka? 7,5 jind ekan. 7,5 jind ekan bu. Yo'lini qilamiz aka. Barterga bo'lib berishga variantga? Yo'q. Faqat naqdga. Faqat naqdga. Dokumentda muammosi bo'lmaydi. Xohlasa oldi sotdi, xohlasa ishonchnoma beriladi aka. Bolani ko'rasizlar aziz do'stlar, navbatdagi 2019 yil Damas avtomashinasi. Do'stlar, Damaslarni xudo xolasa har xilidan ko'rsatishga harakat qilaman bugun. 2008 gacha, 2006 larigacha ko'rsatamiz. Navbatdagisi 2018 yil ishlab chiqarilgan 92 ming masofa bosib o'tgan. Aka bu tirikchilikmi, dehqonchilikmi? Dehqonchilik. Dehqonchilik o'zlar mingan mashina. Tavshipkalari zavod holatda ekan, poli qilingan, tixolam zavodskoy o'ziniki, 92 ming bosib o'tgan masofasi, mana bu yerda tex pasport ham. Shu Damas deki, adashmasam Damas.
Rangi mana 38 ta ot kuchiga ega bo'lgan. Damas endi texpasportni ko'rsatib o'tdim sizlarga. Zavodskiy oyog'i tizimi qo'yilgan, bitta torpedani qopqog'ini mana bardachada qopqog'i ozroq yorilib qopdi. Buni motor hada o'ylari yaxshimi aka? Yaxshi, zo'r deyaptilar. Na yorilgan etgan joyi yo'q endi. Odatda eski mashinada bo'ladi unisi. İyi ketib qolyapti aka bu. Xalas to'ydim. Xalas to'ydim. Ko'p turaman jam bo'lmasa. Ketib qolmasligi uchun. Gazlari 65 talik orqasida mana gaz degan belgisi ham bor, ko'rgan odam biladi. Shu vaqtda mashina gazda harakatlanyapti degandek. Orqalari oz-moz gullagan lekin yaxshi. Traskasini tozaladi aka. Yerlar qayerga ketdi nima? Oldi ekanda. Traskasini tozaladi nima aka? Toza aka. Puli nech pul? Buni 7300 deyapti, kamini qilib beramiz. Kamini qilib beramiz. Mahallada boshlab turishi bugun narx berdim aka. Ha, berdi. Qancha qilishdi chiqqani? Sir bo'lmasa. Bermadingiz 6800. Minarmonga bitta yarimta qo'ysa beramizmi aka? Ha, beramiz. Parterga bo'lib berishga variantga sharoitlari bormi? Yo'q, narx pulga beramiz. Faqat narx pulga. Dokumentiga ishonchnoma beraveramizmi aka? Generalniy davermiz. Dokumentda muammosi yo'q. Xohlasa oldi sotdi, xohlasa ishonchnoma beriladi. Ko'rasizlar, 2018-yilgi bo'ldi. Navbatdagisi biz esa keyingisida davom etamiz. Azizlar, pog'ona davom etyapmiz. 18dan keyin mana 17 navbatdagisi. 122 km yuribdi 2017-yil. 630 raqamda shu vaqtda mashinamiz. Balonlari yangi ekan, 4 ta yangi baloni bor ekan. Yumshoq balon qo'yilgan. Salonlarimizni ko'rsatsangiz, salonlarimiz Shipkasi zavod. Salonda o'zgarish yo'q. Xatologiya material tortilgan ekan, sintetik. 120 ming bosib o'tgan masofasi, audio sistema xullas. Bir so'z bilan aytganda, zavod holatda ekan. Hop. Orqasi shumga qilingan ekan, mana poli shumga bo'lgan ekan. Shumga bo'lgan. Ko'rib tashab qo'yishdi rezinovi. 65 tali temir gazi bor. Orqasini ochsang, mana orqalar akam aytganlardek bo'lishdi, shumga qilingan, gaz ushlab turadigan. Ugolni qo'yilgan. Texnik holatlari qanday endi aka buni? Motor hada voy, korobka zadni mos deganda alo holati. Traskalari toza. Puluchi puli. 6800 kami bor. Kelishtirib beramiz. Bu tirikchilikmi aka, o'zlaymangan mashinami aka? O'zlaymangan nomlari endi. 68 dan o'tib beramiz. Mahallada boshlab turishi bugun narx berdimi aka, sir bo'lmasa aka? O'tgan bozor berishdi. Qancha qilishdi? 6300. Bermadi. Qiziqqaniga aka, bozorni yurgizaylikmi 6300 ga? Yo'q, qo'shilsa. Qo'shilsa tepaga yursa beramiz. Barterga pul yetmay qolgan joyiga variantgacha aka. Yo'q. Faqat narxga. Faqat narxga ekan. Dokumentiga ishonchnoma generalni beraveramizmi aka? Beramiz. Old sotdi ham bo'laveradi. Taqiq chipalosi yo'q-a, dokumentlarda muammosi yo'q. Tozalab beriladi do'stlar. Notariusda pul sanashaveradi qisqasi. Ha, ha, ha. Akam nomerlari ekranda bo'ladi, bermaganlarini, aytayotgan narxlarini ham aytdim do'stlar. Bemalol bog'lanishlaring mumkin bo'ladi. Asli navbatdagi namozimizni 2017-yilgini juplab beryapmiz. Mana ko'rasizlar, buni 80 nomerda ekan. Dokument chetda bitadi aka. Dokument chetda bitar ekan. Generalni ham bo'ladi, afalmeni ham. Balon holati yaxshi, 147 ming bosib o'tgan masofasi. U ashifkalar mana chiroyli koreyslik qilingan ekan, dermantin tortilgan. Poliga bor, ko'riga bor, chexol zavodskiy o'ziniki. 147 ming bosib o'tgan masofasi. Shu vaqtda mashinamizni fleshka auksli audio sistema qo'yilgan, xitoycha. Xatolari ham mana koreyslik qilingan ekan, yonlari qora koreyslik qilib, ikki xil rang bilan jiddiy bilan ishlangan ekan. Bir qator ko'rsatib o'tsak, texnik holatlarini yaxshi deyishdi akalarimiz. Tushunmadim. Barakot o'z aka. Barakot. Xo'p, balon holatimiz. Endi bir temir balonimiz, bor 65 talik. Orqasi bek ekan, bir ko'rsatib o'taylasam. Kraskalarni toza deb o'tdilar. 6700 dollardan kami bor deyapti ekan, aslida. Bolam ko'rasizlar, akam to'liq ma'lumotlarni berib yuboring, men nomerim bilan birga dedilar. To'g'risi shuning uchun akamni suhbatga tortmadim.
Doğru tushunasizlar, 17 bundan keyin xudo xolasa 16 qilish albatta harakat qilamiz aslida. Birdonlar akalarimizni o'zimizning obunachilardan ekan, salomlari bor ekan, aka bemalol salomlar yo'llashlaymiz. Birdagilarga, Perimdagilarga, Krasnodardagilarga bolalarga alangali salom. Anasi meni qo'shnim Abdug'ani senga salom. Damaz olyapmiz ochlar. Abdug'ani aka. 5 ga. Yangi xudo xolasi ko'rishamiz. Hozir ko'rsatgan 17 mi 6500 qilishyapti ekan, xudo xolasa savdosi yurib qoladi. Ha, sağ bo'ling. Hammaga Alloh kuch quvvat bersin. Salomat bo'ling aka. Kelajakda yangi yil bilan, qor bilan. Hammaga alangali salom yo'llashdi. Haqiqatdan akam o'zlari ham alangali. Xudo xolasa. Omadlarni bersin. Videolarimizda davom etamiz. Like bilan qo'llab-quvvatlab turasizlar do'stlar. Ana bosmasdan. Xafa bo'lmasin. Sog'da yuribdi. Sog' bo'linglar. Asli navbatdagi damasimiz aytib o'tganimizdek 15 ga 16 ekan. Mana bu 16 bo'ldi. Bundan oldingisi 17 edi. Mana xudo xolasa paryatka bilan bir boshdan ketyapmiz. Yurganda qancha yurgan deyamanki? 186 000 kilometr yurdi. Tirikchilikmi, dehqonchilikmi bu? Dehqonchilik o'zlarining mashinalari, shukrlar dermanting qilingan ekan. Buni ham chamcha jihozlari qilingan. Poli ko'ri degandek 186 000 bosib o'tgan masofasi, audio sistema o'sha kasetni radioligida. Pataloylari chiroyli qilib sintetik mato tortilgan, metkana svetilniklar qo'yilgan ekan, kichikkaga 4 ta qo'yilgan. U yop-yoriq qovoradi salonni. Chixonlari chiroyli bo'lgan ekan. Yarami ko'sha, yarami o'sha o'rtasi matodan o'zimizni qilimga moslab qilingan, tellatmaydi ham, so'qatirmaydi ham. Orqalari, orqa eshiklari ham dermanding qilingan, yonlari, pataloylarini aytib o'tdim. Chixonli to'g'risi, hammasi kamin chiratasi, buna chixonli, chiroyli chixon bo'lgan ekan. 65 tali temir gaz bor avtomashinada. Texnik holatlari qanday? Motor xaroy, karobka bexijolati, shaqir-shuqur begona ovozlari, yorasi xodlari yo'q. Endi orqasida mashina bor ekan, ochmadik, qo'yaveray. Ochilar ekan. Osa qo'yishgan ekan-da, ochilmaydi, ochmayapti. Orqalari bitma-bitma mana ko'rasizlar, yaxshi, chiroyli holatda. Kraskalari qanday? Yo'q, Barakot o'z kanali ekan YouTube'da. YouTube'da. Yo'q, keldim, sotyapman. Kraskalari qanday? Kraskasi petnos bor. Petnos qaysi tomonda? Boshda edi ozginagina mana mana shu yerda petnos bor ekan. Ha, karnesida desak bo'ladi, to'g'riroq bo'ladi, tushunarliroq bo'ladi. Bu yerda hozirroq qashqasi ham bo'lgan ekan, lekin yo'q. Suv bor. Ha, suv ekan, mana hali qashqaga o'xshab ko'rindida, oqdi. Bo'ldi, bo'ldi. Endi eriyapti ekan, to'g'risi ayib qo'yib yuborardik, sal bo'lmasa mashinaga. Narx qancha endi amaki? 6500. 6500 deyapsiz, kami bu. Birinchi bozorimi yo narx ko'rdimi? İkinci bozor. Qancha qilishdi? Bir yopishib to'dag'i yani. Oltini pastda gaplashamiz, xudo xolasa. Nima? Oltini pastda gaplashib olamizmi, xaridori bo'lsa? Birinchi bozor beraveradi. Birinchi bozor berib olardik. Jinde. Jinde oldan tepaga yursa beramiz. Barterga bo'lib berishga variantga sharoiti bormi? Faqat narxga. Bir aroyga bo'lsa kelishimiz mumkin. Ato qoyani naqd bo'lishi mumkin. Nomeriga generaldamiz beramiz amaki. Dokumentiga generalni beramiz, davingiz. İşonchnoma beraveramiz ekan. Xohlasa oldi sotdi, xohlasa işonchnoma. Ko'rasizlar, 2015 ga 16 yil Damaz avtomashinamiz. Do'stlar, 2015 yilda ishlab chiqarilgani, bundan oldingisi 15 ga 16 edi, mana 2015 xudo xohlasa sizlarga va'da berganimdek, xudo yolg'on chiqmayapti, mana ketyapmiz bir boshdan. Qancha yurdi aka bu? Balonlar 13 qo'yilgan ekan. O'zimiz ko'rib olamiz akam, eshitmadingizmi? Xo'p. Avshipkalari zavodskoy ekan, menga mana chiroyli dermanting tortilibdi, bu ham shilinadigan joyi o'zi. Chixonlari, poli ko'rilari bor. 173 000 bosib o'tibdi masofa avtomashinamiz. Pataloylari, temir joylari dermanting bilan zashida qilingan. Damazlar yo'q, to'g'risi odat bo'lib qoldi. Agar kiraya chiqsangiz, kimdir shiladi, chizadi, yosh bola, yuk yuklaysiz, shunga o'xshash holatlarda ancha asqatadigan narsada bu. Chixonlari ham chiroyli ekan, mana o'rtasi boshqacha koreyshniy svetda, kichikkasi. Qora degandek. Orqasi yaxshi, sentr samoy ham bo'lgan ekan. Hozir ishlaydimi yo'q bilmayman, so'raymiz. 65 tali temir metan, temir bombasi ham bo'ladi, to'g'ri aldi. Orqasini zulab qopti. Super salon dvorni, madnoshkalari borida shu avtomashina. Aka texnik holatlari qanday endi buni? Motor, karobka, xadavoy, zadniy mos, umuman ayb nuqsoni yo'q, shaqir shuqur bemani ovozi, yog'ras xod qilmaydi. Kraskalari qanday? Chizig'i bor, xolos, kraska yo'q. Ha, chizig'i bor. Rixtamat qilinganmi yo'q?
Bana masih deyken de, işte az yine kaşkacı seyem bulu uğrarken kereski teyiz beyniye, sepilmeyken de koyan cahayı tasla bütme bütün maşine külün eşbi 67'ni ot verelim. Çığırı da kalayım mı ama ki? Olta atrafı da yapılaşık olalımız mı? Tevar oğlu. Bert derge bolu verişke var yetke. Yürü uğramız ha ki. Bana dostlar 3.500 bin pülleyim bu seyem hakem keleştirip yolu bulanıkla kuberirler. Bert derge var yetke. Bu dokümentiye generalini çıkardım ha ki. Dokümentiye mamması yok. Generalinden beni sohla seleyin. Oldu sattı. Şart naması gibi milatısı borazlar. Bağlam piyorasılar. Biz de ise daha olası 14-13'lerden devam edemiz. Az dostlar 2012 yılı işlem çıkarılıyor navbatdagi Damas avtomashinamiz. Aka, dokumentimiz chetda bitadimi? Chetda bitadi. Generalni ham bo'ladimi, oformleniy ham? Generalni bor aka, o'zim. Oformlena qilinadi, bilasiz. Yo'q, generalni qolganini beradigan ilovasi ham bormi? Sizdan tashqari. Aka, generalni ham bo'ladimi shu avtomashinamiz? Bor, bor, qayta vakolat bor. Qayta vakolati ham bor azizlar, xohlasa oformleniy. Balon holatlari yaxshi adashmasam 13 qo'yilgan ekan, bilasiz. 13 litsga balon qo'yilgan, afshipkalari zavodsiz qo'y. Chixoli bor. که خون نیست تاکش می‌کنه، نه بار تاکو آلش کرده. کوری تاشن یه نکن پولی زود سیوز نیکی، هر کالر بلند بریه از لحنه. پتالوی لرگه. چرایی؟ حالا دیرمان تاتن یه نکن روله. چی خون لره؟ کیز 88 میلیون یه نکن از لحنه. کوری گم بسه البته. حالا سیستم هم بس. پیانر فلش یا قیدیان کلینگه. بله موتور هدایوی لری عاشمه. زوره عیب نقصانی هم داره حالا سه. زدنی موس یخشه زور بس مگه 65 دلی تیمر میتن خوینیه نمیشینه همیز زور بس یخشه زور بس یخشه بارا نیتمیز نیم بکه ایت دیالغان جوب پانشنه هم دوز احلنسن آقالرن آچه گرسه تمیز منه آقالره دوتون کرسکیسه کچکن نیتکن جایی ها اینده نالینگی میتن ادشمستن باشقه تشکی خوینیه نکه یعنی گرشنه ممکن شنو سبب دن آز را یشی کوپن گیت باین. آه یا فکری منه. اکه تکنیک حالت داره؟ ایتی کراسکیس کنده. حالا داره جدی. 25 فایت پردازیگی. پردازیگی بپلیم. اداره یه کراسکی بوم میگه. پلون اسپل. پلون 5 یارمی نخواهد بود. کامران خبر داد. بار دیگه بول بیاریش که واریانتی. بار واریانتیو. واریانتیو. میبریم میاد میگه قصه برای آج دنیا خبر داد. بذار که. که نشدن یه حال داره. دکیمنت حق داد توختالی وقتی از ده دو حال سه معلومات طول بودیم میتونم خویم معلومات داده بعد افسر قلم اکیم نمیلردن حال سه ده دو حال سه من اساس از دهگه هر خالد از دهگر است دامه تمه.